Yo, bu App Center. O'qiysizmi, o'qimaysizmi, muhimi o'z hayotingizni o'zingiz boshqaring. Assalomu alaykum, kanalimiz muxlislari, Учебный Center App kuzatuvchilari. IT yo'nalishlari to'g'risida savollar juda ko'p. IT yo'nalishlariga kirmoqchi bo'lganlar, kirayotganlar, tayyorgarlik ko'rayotganlar juda soni ko'p. IT yo'nalishlar, o'zlaring bilasizlar, judayam dolzarb, kerakli kasblardan biriga aylanib boryapti. Hamma narsa kompyuter ichiga kirib ketyapti. Biznes ham, o'qish ham, ta'lim ham, ish ko'rsatish, pul, bank, hamma narsa kompyuter ichiga kirib ketyapti. Bugungi kunda Rossiyani juda ham ko'p universitetlarida IT yo'nalishlarida byudjet joylar ko'p. Lekin bizni auditoriya, bizni kuzatadigan bolalarni ko'pi holigacha ham aniq qaysi bir yo'nalishga kirishini tanlab ola olmadi. Shuning uchun men bugungi videoda sizlarga ikkita чёткий IT yo'nalish haqida gapirib o'taman, o'sha yo'nalishlar haqida sizlarga informatsiya berib o'taman. Chunki u siz o'ylaganchalik qiyin IT yo'nalishi emas. IT yo'nalishiga kirmoqchi bo'lgan bolalar bu Qorako'lli, Buxoroni Qorako'l qishlog'idagi bolalar bo'lishi kerak aslida, chunki u yerda matematika, высшая matematika. Yana hozir ekranda ko'rib turibsizlar matematika misollarini. Agar siz shu misollarni tushunsangiz, shu misollarni yecha bilsangiz, siz zo'r айтишник bo'la olasiz. Programma yozadigan, katta-katta serverlar, katta-katta platformalar taxlaydigan mutaxassis bo'la olasiz. Agar siz bu misollarni, bu masalalarni, bu teoremalarni, bu sistemalarni tushunmasangiz, sizga IT yo'nalishida o'qish juda ham qiyin bo'ladi. Endi qarangki, matematikani bilmasam, значит, IT yo'nalishiga borishim noto'g'rimi yoki bormaymi yoki matematikani bilmas ekanman, IT yo'nalish emas, boshqa yo'nalish tanlaymi degan bolalarga man sizlarga taklif qilmoqchi bo'lgan yo'nalishim ikkita. Birinchisi bu servis. Цифровые сервисы для бизнеса. Birinchi yo'nalish. Ikkinchi yo'nalishimiz bu IT в экономике и в бизнесе. Mana shu ikkita yo'nalish nima haqida o'zi? IT в экономике и в бизнесе. Bu конкретно biznesda bo'ladigan programmalarni o'rgatadi sizga. Har bitta biznesi o'zini boshqaradigan, raqamlashtirilgan servislari, platformalari bor. Masalan, oddiy misol, bankda bitta platforma bor. Butun banklar ishlatadi. МФЦ, mana bu dokument boru, "Мои документы", sizni registratsiyangiz yoki там паспортный данные lar, МВД, ya'niki ichki ishlar ishlatadigan programmalar bor. Oddiy kafelarni o'zini programmasi bor, restoranlarni o'zini programmasi bor. Siz umuman qaysi biznesda qanaqa platforma, qaysi biznesda qanaqa IT продукт ishlashi haqida o'rganasiz, o'sha продукт ni ishlatishni o'rganasiz, o'sha продукт ni biznesga kiritishni o'rganasiz. Zo'r, a? Agar kim hozir servis, цифровые сервисы для бизнеса, agar kim servis fakultetida ikkinchi, uchinchi kursda o'qiydigan bo'lsa, to'g'ridan to'g'ri bizni kompaniyaga o'xshagan kompaniyalarda ishlay oladi. Chunki bizni kompaniyada ham уже hamma narsa kompyuterda и все. Bizni ishchilarimiz kompyuter, ruchka, daftar ishlatishadi, tamom. Ruchka, daftar o'zlarini har xil ishlarini esdan chiqarib olmaslik uchun yozib olishadi. А так hamma narsa kompyuterda. Цифровые сервисы для бизнеса. Mana shu fakultetni nomi chiqdi. U fakultet tugatganlar kim bo'lib ishlashi ham ekranda ko'rib turibsiz. И o'sha insonlar qancha oylik olishi haqida Headhunterda kirib ko'rishingiz mumkin. Но bu yerda ko'rsatilgan kim qancha oylik olishi. IT в экономике и в бизнесе ni ham tugatganlar kim bo'lib ishlashi mana ekranda. Ularni qancha oylik olishi ekranda. И o'sha fakultetni o'qib tugatish uchun высшая matematika, ya'niki juda ham og'ir matematikani bilish shart emas. Mana sizlarga qisqagina kerakli ma'lumot. Agar shunaqa video format ma'qul bo'lsa, mana shu yo'nalishga bitta yo'nalish, 3-5 minut kerakli informatsiya и все. Sizlardan bitta layk, sizlardan bitta подписка и keyingi qaysi yo'nalishlar qiziq bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiringlar. Man iloji boricha oddiy, sodda qilib tushuntirib berishga harakat qilaman.